Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan biz Counter 2 o'yin o'ynab, maza qilib olishga harakat qilamiz. Video qiziqarli bo'ladi, like bosib obuna qo'yinglar. Biz videoni boshladik. Mana bolalar. Mana shu yerda. O'zi ot, ot. Qachon? Qachon men o'lmayman? Bilasanmi men perimni? Men otib o'ldirib qo'yaman bittada. Ha, otib o'ldirib qo'yaman deb to'ppa-to'g'ri. Ha, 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 ha. Ha, hozir qo'yaveraman, ha. Bitta hozircha odam qolmadi. Narigi tomonga o'tishim kerakmi shunda? Ha, o'zimiz tomon ekan bu. Buyoqqa o'tsam o'zimiz tomonni ko'rib bo'ladi. Yana buyoqqa o'tsam, yana buyoqqa o'tsam, yana o'zimiz tomon ko'rinadi. Shu jinni ekan o'sha. Mana sekin yuradi. Mana sekin mana shu yerdan chiqib ketamiz. Ketdik, mana shu yoqqa borib kelamiz. Borib kelamiz. Yana 30, yana ikkidan keyin yana ikkita sondan keyin yana video tugaydi. Mana otmay turadi, o'ldirib qo'ydim. Mana avtomatimni o'qiyam qopdi, qolmabdi, qopdi, qolmabdi. Bitkala bilib bor, tapa tapa pot pot pot. Men o'ldir. Ot sen. O'ldir. Ot sen. Ana. Mana shu yerdan sekin kelyapman-da men. Mana shu yerdan sekin kelyapman. Men ko'rmayapti. Hammani topolmayapman-da. Bitta o'ldirsam o'zi tugar ekan. Yana 2 soat olib video tugaydi bolalar. Sekin yuramiz mana shu yerga. Yo'q, qayerdan o'ldirdi? Ana o'ldiraman. Qilaman. Yaxshi. Nima bo'pti? Qayerda o'tyapti shu mol? Ana. Joy ketdim. To'g'ri yurib mana shu yoqqa yur uka. Qo'rqmasdan yur uka. Mazza o'ynab, o'ynab yur. O'ldimi uni? Ketdimi? Zonasiga borib ko'raychi. Amma qopti-da, aylan. Sen qopsan-da. Bu avtomatim yaxshiroq ekan. Qanaqa avtomat ko'rdingmi men hozir? O, nima zo'r ekan. 200 talik avtomat. Buni o'qisalaring 3 ta bo'ladi. Ana, 200 ta o'qili avtomat. Avtomat. Bu kuchli avtomatda o'shaning uchun. Hoppale. Yana ikkinchisida video tugaydi. Ot, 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 ot. Inangni bolasi. Ot endi. Onangni bolasi. Yo'q, qayta o'tyapti. Sen meni o'ldirmoqchi bo'ldingmi hali? Sen hali meni o'ldirmoqchi bo'ldingmi? Bittada qo'rqaman hammangni. Tepadan o'tyapti. Qayta o'ldi tepa. Sen qayt endi u. To'xtab tur. Tur qo'rqishyapti. Yeysan endi mana. Mana keyin yana 2 soat olaman. Keyin video tugaydi, yana 2 soat olaman. Hoppale, mana bu yoqqa kelamiz. Yana men yerga o'tiramiz, tushamiz, otamiz. Tushib ketdimi o'zim otaman. Keyin mana shu yerdan qilib kallasidan poylaymiz. Kalladan o'tadigan odamni. Da! Kim chiqaribdi ekan? Ibn chiqaribdi. Hozir mana shu yerdan sekin o'tib chiqaman. Mana shu yerdan qaradi uka. Mana o'yin tugadi. Endi ikkinchi o'yinga o'tadi bu. Ikkinchi o'yinga o'tib mazza qilib dam oladi. Qarang. Lal. Mana shu nuqtachalar qayerdan topyapsiz desalaring, mana shu yerda mana shunaqa narsa bo'ladi. Mana. Mana shu yerdan o'zgartiryapman men. Ana. Mana shu yerdan o'zgartiryapman bolalar, mana. Hozir ko'rasizlar, mana. O'zi o'zgarib boradi. Ko'rganlardan keyin zo'r bo'ladi, qaranglar. Ikkinchi to'g'ri yurib, yana bitta qilib, yana mana shunday otib o'ldirib qo'yib, yana olib yurib. Mana, uka. Yaxshi, unda sen. Mana shu soat tugagandan keyin men videomni o'chiraman. Ayniqsa 67 borib olsam o'chadi. Mana nima bu? Hech qachon jonim ketmadi-yu, men edim bu yerda. Nima qo'rqyaptimi? Вообще jinni ekanmi bu? Qo'rqyapti. Voy mol. Mana. Bolalar, videomiz yoqqan bo'lsa bitta like, bitta obuna. Ikkinchi kunlarda o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Hammaga xayr. O'chirib qo'ydim.